Luqmon hakimni farzandlariga qilgan nasihatlarida bir voqea bor. Ajoyib voqea. O'g'illariga aytadi: "O'g'lim, yomon odamlarning davrasida bo'lmang. Yaxshi odamlarning davrasida bo'lish kerak. Yomon odamlar sizni yomon bo'lishingizga sabab bo'ladi." Desa o'g'illar aytadi: "Otajon, siz menga shuncha ilm o'rgatgansiz. Haq bilan nohaqni, halol bilan haromni farqiga borishni o'rgatgansiz. Men kim yaxshi, kim yomonligini yaxshi bilaman va bularni qanaqadir maslahati, qanaqadir gaplar menga ta'sir qilmaydi, chunki men nima to'g'ri, nima noto'g'riligini bilib turibman. Bularning davrasi zarar qilmaydi menga" degan gapni gapiradi. Keyin gapirmaydilar. Azginadan keyin olma terish vaqti bo'ladi. Olma terayotgan paytlarda o'g'illari yaxshi olmani alohida qopga, yomon olmalarni chirigan olmalarni alohida qopga solayotgan bo'ladi. Keyin o'g'illariga aytadiki: "O'g'lim", deydilar, "hammasini bitta qopga solavering", deydilar. Hammasini bitta qopga soladilar. Qopga solgandan keyin ozgina aradan vaqt o'tgandan keyin o'sha qopni endi olib keling, deydilar, oching, deydilar. Olib kelib shuni ochsalar hamma olmalar chiriganligini ko'radilar. Otalar shunday o'g'illarining ko'ziga qaraydi, ko'zidan o'g'il biladi-kan, buni nima uchun aytayotganini sразу sezib oladi. O'sha uchun siz chirigan olmalarni bitta qopda bo'lsangiz, chirigan olmalar bilan siz ham chirishingiz tabiiy. Endi sizning atrofingizdagi odamlar shaxsiyati tor, chirigan olmalar bo'ladigan bo'lsa, sizni ham shaxsiyatingiz tor qilib chiritadigan holatga olib keladi. Buni qayerdan bilsa bo'ladi desangiz agar, shaxsiyati tormi atrofingizdagi odamlar yoki shaxsiyati kengmi degan odamlar? Shaxsiyati tor odamlar ilmni yomon ko'radi. Ilm olishni yomon ko'radi. Bu birinchi alomat. Chunki Imom al-Buxoriyning zo'r gaplari bor. Aytadilarki, najot faqat ilmda, deydilar. Najot topmoqchi bo'lsangiz, ilm bilan najot topasiz. Qanaqa ilm bo'lishidan qat'iy nazar. O'zingizning yo'nalishingiz bo'yicha ilm olish kerak bo'ladi.